har bir ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan mehmonga 3-7-talik savollarni dunyoning eng mashhur anketalaridan beraman. Ya'ni Marsel Proust, Lillian Glass, Dale Carnegie, Bernard Pivot, Arthur Aron, Sigmund Freudlar kabi. Endi o'sharning eng mashhuri bu albatta Marsel Proust anketasi. O'zi u kim bo'lgan va nima uchun uni anketasi butun dunyoda mashhur? 19. asr oxirida Marsel Proust hali o'smir bo'lgan paytda o'zini qiz o'rtog'i bo'lg'usi Fransiya prezidenti Felix Fourning qizi Antoinette'ga tegishli bo'lgan bir albom bo'lgan. Ya'ni fikrlar, his-tuyg'ular va shu kabilarni yozish uchun albom. Mana shu albomdagi savollarga u o'z javoblarini yozgan edi xolos. Ushbu savollar ko'proq o'sha odamlarni e'tiqodi, intilishi va maqsadlarini ko'rsatib berardi. Marsel Proust hayoti davomida bu anketani bir necha marotaba to'ldirgan, lekin shunaqa qiziqarli javoblar berganki, dunyo tarixida bu anketani savollarini tuzishga umuman aloqasi bo'lmagan Marsel Proust mana shu anketani dunyoda faqatgina Marsel Proust anketasi deb bilishadi. Marsel Proustni to'ldirgan ikkita anketasi shu kungacha yetib kelgan, aynan original varianti. Birinchisi 1886-yilda to'ldirgani, u paytda Marsel Proust taxminan 13-14 yoshlarda edi. İkincisi ise 1891-92 yıllar. Unda Proust taxminan 19-20 yoshlarda edi. Javoblar juda ham qiziqarli bo'lgan va natijada mana shu anketalar 2003-yil 17-mayda auksionda 103 ming yevroga sotilgan edi. U yerdagi javoblar har bir odamni o'ylantirib qo'yadi. U yerdagi savollar juda ham qiziqarli. Ayniqsa biz yoshlarimizga bu juda ham yordam berishi mumkin, chunki hali o'sha paytda 19-chi asrda Angliya va Fransiya yoshlari uchun, aynan ularni rivojlanish uchun va fikrlashi uchun mana shu anketa juda ham katta xizmat ko'rsatgan edi. Marsel Proustni anketasidagi har bir savollarga shaxsan o'zim javob berib chiqdim. Sizcha mana shu savollarga javob bergan bo'larmidingiz? Salomat bo'ling.